Insonlarni turi ko'p, bor tarqovi, bor ahil. Shirin so'z bor insonlar, bor nodoni yo baxil. Shifoxona hikoyasi, turli tuman bo'limi. Kim umid qilar Robdan, kimdir kutar o'limni. Katta xona, ikki yotoq, yotishar ikki betob. Ba'zan hamshira kirar, o'qib berardi kitob. Biri yotar betob, oyna oldida qarab. Ikkinchisi yotardi eshikka nigoh tirab. Tashqarida nima gap? Tashlagin qo'shni ko'zni. Eshik oldida yotgan betob boshladi so'zni: "O qo'shnijon, salomat turdingizmi, yaxshi yotib? Dorilar ta'sirida qolgandir bel ham qotib." Tashqarida oppoq qor, bolalar o'ynab yurar. Shoshilar avtobuslar, kimdir ishga yugurar. Bog' oldida onaxon cholni izidan borar. Shoshilmasdan borishar, hademay yetib qolar. Ko'cha chiroyli juda, gavjum hayot qaynaydi. Oyna oldida betob kun soatlab sayraydi. Zavq bilan aytib berar qo'shniga qo'shni betob. Shu mahalda qo'shnisi xayolan qilar xitob: "Shu ish adolatdanmi, ichimdan yemirilsam? Qo'shni dunyo ko'radi, men eshikka termulsam. Nega oyna oldiga yotqizishibdi uni?" Ichidan kuyib yonib o'tar betobning kuni. Og'ir kunlar birida qo'shni mazasi qochib, qo'li ishlamay qoldi, isitmasi ham o'shib. Hamshirani chaqirgani qo'ng'iroq bosa olmay, ajalga taslim bo'ldi qo'shnidan yordam olmay. Qo'ng'iroqni bosmadi betob eshikka boqib. Oyna oldida qo'shni sovudi tana qotib. Bo'shatilar yotoqni hamshiralar kelishib. Marhumni maqtasharlar yig'idan biroz shishib. "Iltimos, ko'chiringlar eshik oldidan olib o'sha yerga meni", der betob yolg'iz qolib. "Xo'p", dedi hamshiralar, ko'chirishdi betobni. Shu mahalda eshitdilar hayratli bir xitobni: "Iye, bu qanaqasi? Hech narsa yo'q-ku bunda. Qani manzara, ko'cha? Eshitar edim kunda. Qo'shni aytib berardi go'zal manzara, makon. Demak, qo'shni o'lguncha gapirgan ekan yolg'on." Hamshira turar hayron, yig'idan tutmas so'zi. Xabaringiz yo'q ekan, ko'rmasdi betob ko'zi. Ammo qandaydir ajib, qalbi pokiza edi. Tog'a, duoda bo'ling, hamshira yig'lab dedi. Insonlarni turi ko'p, bor tarqog'i, bor ahil. Shirin so'z insonlar bor, bor nodonlar va baxil. Katta xona, bir yotoq, yotar bir o'zi betob. Hamshira kirmas endi, o'qib bergani kitob.